Mamlakatımız Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligiga a'zo mamlakatlarning qurolli kuchlari muhandislik ta'minoti masalalari bo'yicha muvofiqlashtiruvchi qo'mita kengashining o'quv uslubi yig'iniga mezbonlik qildi. Unda harbiy sohadagi hamkorlik aloqalarini yanada rivojlantirish, o'zaro tajriba almashish masalalari muloqotlarning bosh mavzusi bo'ldi. Chirchiq umumqo'shin poligonda mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlarning qurolli kuchlari bo'linmalari bilan birgalikdagi o'quv uslubi yig'inining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. To'rt kun davom etgan yig'inda muhandis bo'linmalarining hamkorlikdagi mashqlari, ko'rgazmali mashg'ulotlari bo'lib o'tdi. Unda harbiy xizmatchilar sohaga oid kasbiy ko'nikmalarni oshirdi, o'zaro tajriba almashib, bilimlarini mustahkamladi. Bu o'quv yig'inining maqsadi qo'shinlar hamkorligida jangovar vazifani o'z vaqtida va sifatli bajarish hamda shu orqali o'zaro tajriba almashish, bilimlarni mustahkamlashdir. Mashg'ulotlar davomida biz o'z maqsadlarimizga erishdik, malakalarimizni oshirdik. Harbiy delegatsiya vakillari Mudofaa vazirligining muhandislik qo'shinlari mutaxassislarini tayyorlash markazi faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Ta'kidlash kerakki, so'nggi yillarda mazkur yo'nalishda tizimli ishlar amalga oshirildi. Moddiy texnik baza har tomonlama mustahkamlanib, yangilanishlar, o'zgarishlar kiritildi. Sohaga oid texnikalar, qurilmalar va zaruriy vositalarga texnik xizmat ko'rsatish jarayonlari ishtirokchilarda iliq taassurot qoldirdi. Sizning qurolli kuchlaringizda muhandislar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Harbiy xizmatchilar bunday imkoniyatlardan unumli foydalanib, muhandislarning kasbiy ko'nikmalarini oshirish uchun salmoqli ishlarni olib bormoqda. Buni zamonaviy o'quv moddiy baza, muhandislarga yaratilgan qulayliklarda ham ko'rishimiz mumkin. Bularning barchasi harbiy xizmatchilarning har qanday vazifani a'lo darajada bajarishda qo'l keladi. Bir so'z bilan aytganda, yig'in davomida sizlardan ko'plab jihatlarni o'rgandik. Ushbu o'quv yig'ini keng qamrovligi bilan ajralib turadi. Muhandislik qo'shinlari mutaxassislari mashg'ulotlarda nafaqat kasbiy ko'nikmalarini mustahkamladi, balki zamonaviy yondashuvlar asosida tajribalarini boyitdi. Dastur rejasiga muvofiq mehmonlar poytaxtimizda joylashgan G'alaba bog'i yodgorlik majmuasiga tashrif buyurdi. Mamlakat xavfsizligi, osoyishtaligi yagona maqsad. Bu yerdagi tarixiy eksponatlar delegatsiya a'zolarini tinchlikni va osoyishtalikni qadriga yetishga yana bir bor undadi. Milliy armiyamizda malakali muhandis mutaxassislari bilan butlashdi. Qurolli kuchlar akademiyasining alohida o'rni bor. Mehmonlar bu yerda nazariy va amaliy mashg'ulotlarning uyg'unlikda olib borilishi, kursantlarning kasbiy ko'nikmalarini oshirishda, xorij armiyalarining tematik sinflari esa harbiy xizmatchilarning jahon harbiy san'atini o'rganishda muhim ahamiyatga ega ekanligini yuksak e'tirof etishdi. Qurolli kuchlar akademiyasidan katta taassurotlar oldik. Xalqaro talablar asosida ta'lim berish jarayonlari, o'quv trenajyorlari, tematik sinflar, ularning bari bugungi zamon bilan hamnafas. Professor o'qituvchilar o'qitishning eng so'nggi usul va uslublarini amaliyotga joriy etgan. Albatta, bularning bari tahsinga sazovor. Shu kuni mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarining muhandislik qo'shinlarini o'zaro hamkorlik masalalari ko'rib chiqildi. Kelgusida amalga oshirilishi lozim ishlar yuzasidan hujjatlar imzolandi. Shunday qilib, muhandislik ta'minoti masalalari bo'yicha muvofiqlashtirilgan qo'mitasi kengashining navbatdagi yig'ini Belarus Respublikasida o'tkazilishi kelishib olindi.